Хорошо. To'xtab tur. Sen ikkalangni судебный bormi? Bitta qarzing bor. Qaytib ketasan. Aeroportdan chiqarmaydi. Ketalasanlarmi? Ha. Vladivostokka? Yuring. Masalan, bo'shatib qo'yinglar, mardum. Janjal qilmaslik kerak. Ha, qizil pasport olsalang bo'lmaydimi? Men qizil pasporting bor, bor. Bor. Sen shabadek puling bormi ketishga? Bor. Butun qishloqda qarzing bor-ku. Nima bo'pti? Зато MIBdan qarzim yo'q. Chiqalaman men. Sen ruschani bilasanmi? И добро пожалуйста. Men qarasa ingliz tilini bilmaysan. Bilaman-ku. Welcome. Sen to'g'risini aytaymi? Ha. Sen semizcha qaramaydi senga. Qayerdan bilasan? Balkim Karinaga semizlar yoqar. Короче qani. Men baribir ham boraman, Karina bilan gaplashaman. Meni hayday olmaysan. Хорошо, boramiz. Ha. Nagla aytamiz. Karina kimni tanlasa, o'shaniki uylanadi. Mardi maydon. Bor, gavlash. Ketdim. Endi. Shu yoqda 3 minutdan keyin подружка qilib o'taman. Ko'ramiz, qanday u подружка.